Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Albatta Allohning Ramazon oyi xayr barakotlarga to'la bir oydir. Siz bilan biz mu'min musulmonlar bu oyda agar harakat qilsak, sof niyat bilan, ixlos bilan amal qiladigan bo'lsak, juda ko'p yaxshiliklarga ega bo'lishimiz va'da qilingandir. Ana shu va'dalardan, yaxshilikdan umidvor bo'lgan holda mana shu oyda odatdagidan tashqari alohida ehtimom bilan suhbatlar ham o'tkazish musulmon ummatining odatiga, sunnatiga aylanib qolgan. Mana shu suhbatlarda avvalgi yillarda dinimiz, diyonatimiz, e'tiqodimiz, shariatimiz, ibodatimizga oid narsalarni siz azizlarga qo'ldan kelganicha tushuntirishga harakat qildik. Ulamolarimiz savollaringizga javoblar berdilar. Ba'zi bir yechilmay turgan masalalarni yechib berdilar va turli xayrli, barakotli ishlar qilindi. Alhamdulillah, mana dinga ruxsat berilib, xalqimiz o'zini dinini o'zi o'rganish jarayoni bir necha yil davom etib, avval bilmagan ko'pgina narsalarimizni bilib ham oldik. Yana kamchiliklarni to'rg'azishga harakat qilmoqdamiz. Ana shu paydo bo'lgan bilimlarga suyanib, odamlarimiz bularni ham bilib oldik, bundan keyin yana nima qilamiz degan savollarni berishni boshlashdi. Avval namoz o'qisa, o'qish qandoq bo'ladi deb so'raydigan bo'lsa, endi nima uchun namoz o'qib turib odamlar yolg'on gapiryapti degan savol berishi davom bo'lishdi. Nima uchun Baytullohni ziyorat qilib, haj qilib kelib turib, yana avvalgidek nimani xohlasa qilib yuribdi odamlar? Nimaga men bilan yonimda turib, peshonasini sajdaga qo'yib namoz o'qiydi-ku, ko'chaga chiqib meni g'iybatim qiladi do'stim? Va shunga o'xshagan nozik savollarni berishni xalqimiz boshladi. Nima qilamiz ma'nosida. Ana shu holatlarni e'tiborga olib, o'tgan yili Ramazon oyida biz ruhiy tarbiya ma'nosidagi silsila suhbatlarni qildik. Ya'ni mana shu hozirgi aytib o'tilgan va shunga o'xshagan nuqsonlarni yo'qotish uchun, bu dardlarni davolash uchun ruhimizni tarbiya qilishimiz kerak. Tahoratni qandoq qilishni o'rgandik, qo'l yuvish, yuz yuvish, oyoq yuvish, mas tortishni, boshqalarni o'rgandik. Lekin shu tahorat qilyatib qalbimiz qandoq bo'lishini o'rganganimiz yo'q hali. Namozni rakatlarini sanog'ini o'rgandik. Quloq qoqish qandoq bo'ladi, qo'l bog'lash qandoq bo'ladi, qiyomda turish qandoq bo'ladi, ruku, sujud qandoq, uni ichida nimalar o'qiladi, sirtki narsalarni o'rgandik. Lekin namoz o'qiyotganda qalbni qandoq tutamiz? Xushu, huzurni qandoq qilib joyiga keltiramiz? Qandoq qilib bizning o'qigan namozimiz yomonlikdan qaytarib yaxshilikka undaydigan darajaga yetadi? Mana shu kabi, demak, savollarni o'rganish uchun albatta ichki fiqh, insonni qalbini tarbiya qilish kerak. Ana shu e'tibordan o'tgan Ramazonda shu birinchi tarovihdan boshlab oxirigacha qator ruhiy tarbiyaga oid silsila suhbatlarni o'tkazdik. Bu suhbatlarni yigitlarimiz surat va ovoz shaklida yozib olishdi. Hozirgi kunda xohlaganlar ana shu demak yozuvlarni olib uylarida bemalol ko'rib o'sha o'tgan suhbatlarni o'rganishyapti. O'zlari foydalanishyapti, oilalari, tanish bilishlari foydalanishib turibdi. Bu yil ham ana shu suhbatlarni davom ettirishga qaror qildik, chunki juda ko'pchilik kishilardan iltimoslar tushdi. Biz o'zimiz bu narsani jarayonida keldikki, xalqimizga bu narsalarni biz hali aytganimiz yo'q ekan. Bizda ham kamchilik bor ekan. Boshqa narsalarni aytib deb yuraveribmiz, bu tarafi to'xtab qolgan ekan. Yo'q ekan, umuman qilinmagan ekan. Ana shu ma'noda mana tafsir tugagandan so'ng hadisni sharhi, fiqhga oid, boshqa masalalarga oid kitoblarimiz tugagandan keyin kamina xodimingiz ruhiy tarbiya degan bir kitob yozgan edik. Shu kitobdan ma'ruzalarni qilyapmiz. Bu kitob taxminan 1500 betlik, 3 juzlik kitob.
Birinci cüzü paklanış deb ataladı. İkincisi tiklanış deb ataladı. Üçüncüsü xulqlanış deb ataladı. Yani birinci cüzde ruhi terbiye nima? Bu ilimni tarihi qayerdan ibaret? Nimadan ibaret? Bunun ulamaları kimler? Bu ilim nimadan bahs qiladi? Ve onun paydası nima? Çünkü o'xshagan gaplardan so'ng insonning qalbini iflosliklardan, nopokliklardan tozalash qanday yo'lga qo'yiladi? Qalbga o'rnashib qolgan yomon axloq kasalliklarini tuzatish yo'li qanday? Mana shu masalalarni ko'rdik. Ana o'tgan yili yolg'onchilik bo'lsin, chaqimchilik bo'lsin, bo'xton bo'lsin, shunga o'xshash bir qancha til ofatlarini o'rganib kelib, oxirgi ma'ruzamiz hasad to'g'risida bo'lgan ekan. O'sha yerdan ulab kecha Kamolondagi masjidda kibr to'g'risida suhbat qildik. Bugun endi sizlar bilan o'sha kelgan joyimizdan boshlaymiz. Bu joy, bu dars, bu suhbat manmanlik deb ataladi. Manmanlik mu'min musulmon inson qalbini tozalashi lozim bo'lgan katta dardlardan biri hisoblanadi. Manmanlik arab tilida ujub deyiladi. Ujub ajablanishdan olingan. Manman degani ya'ni man deb bir odam o'zidan o'zi ajablanishini manmanlik deyiladi. Man zo'rman. Man ustunman. Man uman, man buman deb turli sohalarda o'zidan o'zi g'ururlanib. Birov buni maqtamayapti, o'zini o'zi maqtayapti. O'zini o'zi demak afzalman, zo'rman deb nohaqdan da'vo qilishni manmanlik deyiladi. Arab tilida manmanlik degan ujub so'zining ma'nosi shu. Ulamolarimiz manmanlikni bir shaxsni o'zidagi bor fazilatni shaxsiy imkonidan kelib chiqqan hisoblab, o'sha ne'matni unga bergan zotni unutishidir deydi. Bandada nima sifat bo'lsa, yaxshi sifat bo'lsa Alloh bergan. Misol uchun birovning moli mulki ko'p bo'lib qopti, boy. Shu odam boylik meni o'zimni tadbirim bilan paydo bo'ldi. Meni aqlim zo'r, boshqalardan ustunman. Shu aqlimni ishlatib ustomonlik qilib boy bo'ldim. Bu boylikda boshqa hech zotni daxli yo'q. Meni o'zim xolis o'zimi fazlimdan bo'ldi desa-yu, u boylikni unga bergan Allohni unutib qo'ysa, bu odam manman bo'ladi. Ana boshqa sifatlarni ham mana shu qolibga solinaveradi. Birov chiroyli ekan. Ko'proq bu ayollarga uchraganda chiroyi bilan maqtanish, manmanlik qilish. Chiroylik, men chiroyliman deydi. O'zini yuqori tutadi. O'zidan o'zi faxrlanadi, ajablanadi. Voh deydi, men chiroyliman, ana xotin mendan xunuk ekan, unisi ham xunuk, bu yerda mendan chiroylisi yo'q. Shunga oid o'zini boshqa tasarruflarga ham shundan kelib chiqadi. Lekin u bechora bilmaydiki, unga chiroyini bergan Alloh. Xohlagan kuni chiroyini olib qo'yadi undan. Esidan chiqib qoladi. Bu meni o'zimda bor, o'zim shunaqaman degan xayolga ketib qoladi, tasavvurga ketib qoladi. Ana ulamolar kibr bilan manmanlikni orasida nima farq bor deydi. Ko'ryapsizlarmi, avval bunaqa suhbatlar qilmaganmiz. Kibr nima, manmanlik nima, orasidagi farq nima, ha? Uni hukmi nima, hech qachon bu gapirilmagan. Kibr kecha dars suhbatimizda o'tdik. Bu kibr demak manmanlikdan katta narsa. Manmanlik uni ukasi hisoblanadi. Kibr inson o'zini boshqadan katta tutishi. Kibrda kibr qiluvchi bor, ustidan kibr qilinayotgan shaxs ham bor. Demak kibr dardi qalb dardi bo'lib insonning ichidagi sifatlardan bir sifat. Uni tasarrufatlari mana shu sifatdan kelib chiqib bo'ladi. O'zidan past odamlarni ko'rganda g'odayadi, kibr qiladi, ha? Haqni inkor qilib odamlarni pastga uradi. Bu kibr. Manmanlik esa u ichki sifat emas. Manmanlik insondagi bir tasavvur bo'lib, uning paydo bo'lishiga insonni yolg'iz o'zi kifoya qiladi. Ikkinchi shaxsni keragi yo'q. O'zidagi sifat bilan o'zi g'ururlanib, maqtanib, o'zini o'zi, ha? Osmonga ko'tarib yuraveradi. Ana shunday odamni biz manman deymiz. Bu manmanlik og'ir dard.
Manmanlarni eng katta Qur'oni Karim sifat qilib bergan odam bolasi Qorun hisoblanadi. Musa alayhissalom bilan Fir'avnni qissasida salbiy qahramonlar bor. Eng katta nobakor Fir'avn. U kibrni uchiga chiqqanini qilgan. Alloh taologa kibr qilgan. Allohni tanimay men xudoman degan. Ana robbukumul a'la degan. Undan keyin uni vaziri Hamon keladi. Nima desa shuni qiladi, ha? Uni xudo deb e'tiqod qilib, boshqa xalqni ham shuniga yuraylik deb orqasidan demak undaydi. Ana shu jamoani iqtisodiy, ya'ni boylik jihatdan tug'yonga ketgan shaxsi Qorun. Alloh taolo Qasas surasida shu Qorunni ham sifatini keltirgan. Qorun Fir'avnni ahlidan bo'lgan edi deydi. Demak, bir katta boy Qorun ismli odam bo'lgan, Fir'avnni odamlaridan bo'lgan. Uning boyligi shu darajada bo'lganki, xazinalarini, kalitlarini to'plab bir yerga jamlab qo'ysa, baquvvat odamlardan bir to'pini yig'ib turib, ko'taringlar buni desa ko'tara olmas ekan. Kalida uni omborning ichidagi narsalar emas. Katta-katta omborlarni qulublab, qulupidan kalitini olib kelib bir yerga yig'ishgan. U ombordan, bu ombordan hammasini to'plab turib, baquvvat o'sha zamonni, demak, polvonlarni olib kelib, mana shu kalitlarni ko'tarib u yoqqa olib borib qo'yinglar desa ko'tarilisha olmay qolar ekan. Shu darajada boyligi ko'p ekan. Endi ana boyligi ko'payib yotibdi. Haddi hisobi yo'q, kalitlarini polvonlar ko'tara olmaydi. Ana shunda o'zining qavmidan bo'lgan ahli solihlar Qorunga, o'sha boyga nasihat qilishdi. Aytishdiki, auzu billahi minash shaytonir rajim, ibtagi fima ataka Allohu wajhal akhira va la tansa nasibaka minad dunya va ahsin kama ahsana Allohu ilayk. Hay Qorun. Alloh taolo senga bergan mol ila oxirat yuzini izlagin. Oxiratga kerak bo'ladigan ishlarni qilgin. Mayli, bu dunyodagi nasibingni ham unutma. Bu dunyoda ham farog'atda yasha, boyligingdan halol foydalangin. Lekin oxiratni unutib qo'yma. Alloh senga yaxshilik qilib bu molni berdi. Sen ham endi Alloh yaxshilik qilgandan keyin sen ham yaxshilik qil. Bevo bechoralarga, muhtojlarga ber moldan. Alloh bergan mol bu degan nasihatlarni qilishdi. Mana shu yerda, mana shu nuqtada Qorun manmanlikka ketdi. Qola innama u'titu ala ilmin min indi. Bu mollarni dedi, men o'zimda bor ilm tomonidan topdim. Sizlar Alloh senga ehson qildi, sen ham ehson qil deyapsan? Yo, unaqa emas. Uni dedi, manmanlik eng yuqori nuqtasi. Molni dedi, bunga menga berilishi o'zimda bor ilm tufayli bo'ldi. Men mol to'plash ilmini yaxshi bilaman. Shuning uchun to'plandim, sizlar to'play olmadingiz. Degan manmanlikka ketdi. Ana unga mol bergan Allohni unutdi. O'ziga yetgan yaxshilik ne'matini o'zini fazli deb tushundi. Manmanlik qildi. Oqibati nima bo'ldi? Oqibati o'sha onda Alloh amr qildi, uni yer yutdi, moliga qo'shib. Fa xasafna bihil arda. Yerga yutqizib yubordi deydi Alloh taolo. Qorun ham yo'q bo'ldi, moli mulki ham, omborlari ham, kaliti ham hech narsa qolmadi. Tamom. Ana manmanlikning oqibati nima bilan tugadi? Ana shunday yomon holatdan, yomon bir insoniy sifatdan siz bilan biz mu'min musulmonlar ilojini boricha chetda bo'lishimiz kerak. Zarracha yaxshilik yetsa, bu Allohni bergan menga ne'mati Allohga shukr bo'lsin. Menga shuni bermasligi mumkin edi, boshqaga berib qo'yishi mumkin edi, lekin menga beribdi, Allohga shukr bo'lsin deyishimiz kerak. Men topdim, men qildim, bunga birovni haqqi yo'q deyishga zinhor ketmasligimiz kerak. Alloh taolo musulmon ummatini ham qachon shu manmanlikka ketsa ogohlantirib musibatga uchratib qo'yishi bor. Shaxsiy holatlarimizda har birimiz, mana shu yerda o'tirgan insonning har biri men uchun misol uchun o'zim tajriba qilib ko'rishim mumkin. Ba'zi vaqtda sal xayol qochib, manmanlikka borib qolsak, orqasidan darrov bir musibat yetadi. Bu
o'zimizni tuzatib olish uchun ogohlantirish. Ho'p, ma'molli qilma. Boshqa gap bor bu yerda degan ma'noda. Ana shunday holat Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning davrlarida sahobai kiromlarni orasida ham bitta katta voqeada bo'lgan. Alloh subhanahu va taoloning yordami bilan mana shunga o'xshagan Ramazon oyida Rasuli Akram alayhissalotu vassalom boshchilik sahobalar Makka-yu Mukarramani fath qildilar. Alloh o'zi yordam berdi. Makka ahlini demak qalbiga qo'rqinchni soldi. Ularni boshlig'i Abu Sufyon yo'lga yugurib chiqib musulmon bo'lib, odamlar uylarga kiringlar, u bu dedi Rasululloh shundoq Allohning yordamidan o'z-o'zidan Makka ochilib, eshiklari Ka'bani ziyorat qildilar. Hamma ahli Makka musulmon bo'ldi. Butun mana shu gapdan xabardor har bir do'st va dushman, musulmon va kofir, mushrikni hammasini xayolida bo'ldi. Endi musulmonlarga birov teng kela olmaydi. Chunki eng katta dushmani o'zidan o'zi musulmon bo'lib ularga qo'shilib oldi. Endi bularga bir qarshilik qiladigan musulmonlarga ularni yuziga qurol chiqib ko'taradigan kuch qolmadi. Hammani xayoli shunga uchdi. Hamma g'alaba nashidasini surgan, takbir aytgan, biz endi Xudo hamma yoqdan ustun qilib qo'ydi, bizga hech kim teng kela olmaydi degan haligi ajablanish qalblarga tushdi. Shunda xabar keldiki, Havazon degan bir qabila qochib naraqa chiqib qolibdi, hali musulmon bo'lmabdi, qurollar bilan turibdilar. Toifga tarafga ketadigan yo'lda shunaqa hali mushrik bo'yicha turib urush qilamiz deyshapdi. Shunda bo'ldi, chiqamiz ularga dedi-da, haligi yangi musulmon bo'lganlar ham qo'shildi. Endi shijoat kelib turibdi, bular kecha mag'lub bo'lishdi, bugun endi musulmon bo'lib nimadir ish qilish kerak. 12 ming odam bo'lib ketdi. Shu vaqtgacha hali islom lashkari 12 mingga yetmagan ekan. Shu ketdi-ketdi. Ko'tarinki ruhda hammasi qani dushman ko'rinsinchi, biz hozir jig'ini ezib qo'yamiz deb ketishayotganda ular bir juda mustahkam joyda paylashib turgan ekan, birdaniga kamon o'qini yog'dirishib qoldi dushmanlar. To'stopolon hech narsa bo'lmasdan orqaga qarab qochdi hamma. Rasulullohni tashab qochishdi. Voy to'xtaylar, men Allohning rasuliman, men Abdulmuttolibning o'g'liman deyaptilar, birov qaramaydi, qochyapti hamma. Ana shunday paytda Alloh Rasuli Akram alayhissalotu vasallamga sabot berdi. U zot mahkam turdilar, atrofida turganlar mahkam turdi. Keyin odamlar Rasululloh turibdi, qayerga boramiz deb bitta-bitta qaytib kelib o'zlarini o'nashib oldi. Alloh taolo mana shu hodisani eslatib, islom ummatiga tanbih bo'lsin uchun qiyomat qoyim bo'lguncha o'qilib turadigan oyatni nozil qildi. Alloh taolo aytadi: "A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Laqad nasarakumullohu fi mawatina katira va yawma hunay. Iz a'jabatkum kathratukum va lam tughni ankum shay'an. Fadaqat alaykumul ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin." Alloh taolo aytadiki, tahqiq, ta'kid bilan aytiladiki, Alloh taolo sizlarga ey musulmonlar ko'p joylarda nusrat berdi. Hamma nusrat Allohdan. Alloh nusrat bermasa mumkin emas. Ko'p vatanlarda, joylarda sizga Alloh nusrat berdi. Shuningdek, Hunayn kunida ham. Hunayn kuni o'sha Hunayn degan joyda bo'lgan. Hunayn kunida ham sizlarga nusrat berdi. Allohning nusrati bo'lmasa ishlar chatoq edi. Avvalo, sizlarni ko'pligingiz o'zingizni manmanlikka surdi. Biz ko'pmiz deb manmanlikka ketib qoldingiz. Lekin vaqti kelganda ko'pligingiz foyda bermadi. Shunday bir holat boshingizga tushdiki, keng arz ko'zingizga tor ko'rinib ketdi. Qochganingiz joy topolmay qoldingiz. Ana shunday bir paytda hammangiz orqaga qarab qochdingiz. Qochib ketganingizda Alloh nusrat berib, Rasulullohga sabot berdi, turib qoldingiz, keyin g'alaba qildingiz. Ko'ryapsizmi? Mana shu yerda sahobai kiromlar, ulug' zotlar, Rasululloh huzurlarida turgan kishilar ko'pligidan manmanlikka ketishib qoldi. Yomon ma'noda emas, lekin qalblarida shu narsa ozgina o'rnashdi, shu narsa bir muddat bo'lsa ham paydo bo'ldi. Allohning rahmati ana shu zamonning o'zida ularga dars boshiga tushdi. Ozgina ulardan soni kam mushriklardan kalta yeyishdi. Qochib qolishdi. Ana o'sha yerda
ko'plikka hayol ketib, Allohni o'zi nusrat bersin degan tilak susayib qoldi. Ana shu ma'noda shu holat bo'ldi. Mana shuning uchun mu'min musulmon banda o'ziga nima yetgan bo'lsa ham, qanday fazilga sohib bo'lsa ham, qanchalik ko'tarinkilik, boshqalardan ustunlik darajasiga erishgan bo'lsa ham, zinhor va zinhor manmanlikka bormasligi kerak. Kichkina narsada ham, katta narsada ham. Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilar. Kana rajulu yamshi fit tariqi fa a'jabathu jummatuhu va burdahu. فخسف به الارض وهو يجرجل حتى يوم القيامه. Bir odam yo'lda ketyapti. Yo'lda yurib ketyapti-yu, unda qarasa sochi o'ziniki juda ham chiroyli, quloqidan pastga ochilib jumma deydi, turibdi. Taralgan, nihoyatda endi shokila bo'lib turibdi. U yoq bu yoqqa qarasa bunikidan chiroyli sochi yo'q. Kiyimiga qaradi. Ust kiyimi ham, ost kiyimi ham hammanikidan chiroyli. Shunda buni qalbiga manmanlik kirdi. Manman. Palonchining o'g'liman, pistonchiman. Hammadan zo'rman. Qara, meni sochimdagi soch yo'q, kiyimimdagi kiyim yo'q degan ma'noda ketyapti dedi. Alloh amr qilib yerga yutqizardi. Qiyomat qoyim bo'lguncha u endi yerni qariga qilib chiqarib tushaveradi dedilar. Demak, bu katta narsa emas. O'zini sochi-yu kiyimi bilan manmanlikka ketdi. Ana mana shu nuqtadan manmanlik qanday og'ir narsa ekanligi musulmonga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan sifat ekanligini bilib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, manmanlik turli sabablar bilan yuzaga chiqadi. Ba'zi vaqtda ilm tufayli manmanlik qilinadi. Agar ilmni egasi ilmga munosib odam bo'lmasa yoki olgan ilmi noto'g'ri ilm bo'lsa. Ba'zi vaqtda banda o'zining amali bilan amalni ichiga ibodat ham kiradi, manmanlikka borib qoladi. Ba'zi vaqtida boyligi bilan, ba'zi vaqtida chiroyi bilan, ba'zi vaqtida hasabi nasabi bilan, ba'zi vaqtida kuchi qudrati bilan, ba'zi vaqtida oshna og'ayni, bola chaqasi atrofidagi o'rab turgan odamlar bilan manmanlikka ketib qoladi. Bu manmanliklarning hammasi noo'rin narsa. Manmanlikni davolash uchun nima qilish kerak? Manmanlikni davolash uchun mana shu to'g'risida kelgan oyat, hadis, dinimizning ta'limotlarini o'rganish kerak. Ulamolarimiz aytadiki, manmanlik qilgan odam esga olsin. O'zi kim u? U manmanlik qilayotgan sifati nima? O'zi kim? O'zi Alloh yaratgan bir banda. Ojiz banda. Manmanlik qilayotgan sifati nima? O'sha sifat unga Alloh bergan bir fazilat. Endi qanday qilib Alloh yaratgan narsa Alloh bergan narsa bilan manmanlik qiladi? Aqlga to'g'ri kelmaydi. O'zini o'zi yarata olmabdi. Yoki otasi yoki boshqasi yarata olmabdi. Alloh yaratibdi. Sifatni ham o'zi topa olmabdi. Alloh beribdi. Alloh yaratgan banda Alloh bergan sifat bilan Allohga qana qilib manmanlik qiladi axir. Mana shuni deydi, yaxshi anglasin har bir inson. Men bor yo'g'idim, Alloh bor qildi o'ziga shukr. Menga mana u yaxshi sifatni berdi, chiroyni berdi, ilmni berdi, amalni berdi, hasabu nasabni, kuch-quvvatni berdi. Allohni o'ziga shukr desin, men demasin. Ana shunda yaxshi bo'ladi. Ana shunda yaxshi bo'ladi. Amal bilan manmanlik qilish, men uman, men bu man. Xudo demak yaratib qo'yibdi, berib qo'yibdi-yu, lekin boshqalar yuribdi ko'zaga, men har kuni 100 rakat namoz o'qiyapman. 5 vaqt namozimi masjidda qo'ymayapman degan ajablanish ketyapti. Xo'p, shu amali unga nima beradi? Alloh qabul qilmasa hech narsa bormaydi bu amal. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Lan yudkhila ahadakum amaluhul janna." Birortangizni hech bir amali jannatga kiritmaydi o'zi. Amalni o'zi jannatga kirita olmaydi.
Siz ne hamma ey Allah'ın Resulü deyip soruştu. Ha dediler. İlla Allah beni öz rahmeti bilen kamrap olsa yine kirişim mümkün. Demek amalını kılıp biz maktan adamı bulsak onu Allah kabul kılmasa hiç kabul etmedi bu amel. Demek amalını koyup Allah kabul kılın deyip umudvar bulup Allah'a yalvarışımız gerek biz. Amalini kılışımız gerekemez. Bunda siz bilen biz hammamızga Hazreti İbrahim Aleyhisselam Peygamberimiz alakada özleri Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'da kegen mevkuflarını ulamalarımız izleştirdi. Allah amir kıldı oğulları bilen Kabatullah'ını kuru yaptılar. Oğulları taş apkeberi yaptı, İbrahim Aleyhisselam devarını uru yaptılar. Yani Allah'ın amri bilen Allah'ın baytını kuru yaptı, duasını kareyle. Rabbana tekabbel minne. Ulağlar etedi ki, ey İbrahim, ey Allah zat, seni kalbini yumuşaklığını kara. Rahman'ın buyruğu bilen Rahman'ın uyunu kuru yapsan, o yana umudvarlık duasını kuru yapsan. Bu oldu, Kudaman'a buyruğu vardı, o talep aldı. Uyunu kurdu yaptı, degen yap yok. Kış koyup, terler pişip işle yaptı, Rabbana takabbalım bunu, uzun kabul kıgın deyip yol var yaptılar. Bana şu halat bu iş gerek hem yerde. Hop hasab nasab bilen, hasab nasab bilen, mammalik kıladıklarına ulamalarımız nasihati şu ki, manga kara. Hasab nasab bilen mammalik kıl yapsan, mani otam bu, babam bu, deyip özünü fazillik kılıp görseti yapsan. Lekin şu kıgan işin bilen ota babayını özüge tezkere amal kılıp yapsan o. Otan babayın hasab nasabke suyanıp ilimini amalini terk kılmagan idi. Ular amal kılışgan idi. Kanda kılıp ota babayını kıganıge tezkere iş kılıp durup yani ulardan borçke sen davagarlık kılasan. Mümkün emez bu narsa. Mümkün emez bu narsa. Nasab özüge has narsa. Yakşı olsa yakşıdır. Lekin her bir insanını ameliye karab hesap kitabı buladı. Resulü Ekrem aleyhissalatu vesselam özlerinin cigar gövşeleri, cennet ayarlarının seyyideleri Fatıma'yı Zahra'ya hitap kıladılar. Ya Fatıma, i'mali hayran. İnni la estati'u en enha anki şey'en min Allah. Hay Fatıma, hay Resulullah'ın kızı, uzun yakşı amal kıl. Allah'dan buladığım burar nesanı ben senden kaytar almayayım. Yani adam balasının afzali, peygamberlerinin serveri, özlerinin cigar göğüşeleri Fatıma'ya nasihat kıl yaptılar. Uzun amal kıl, benim kolumdan incisi kemiydi, sen gibi nasıl kıl almayayım. Ho, başka nasablar ne kıl verirdi indi onda? Hiç nasıl kudret etmeydi. Mümkün emas. Şunun için her bir adam özü amal kılış gerek, özü halatını yakşılaş gerek, özü meneşi kibir, memmenlik, yalgançılık ki okşagan, İslam man kıgan sıfatlardan özünü tazalaş gerek. Yakşı sıfatlarla yürüyüş gerek, ana şimdi işi inşallah yakşı buladı. Bu manada meşhur inne akramakum indallahi atkak. Allah'ın huzurunda mükerreminiz, hürmetliğiniz, takvadarlığınız. Kimin takvası köprak olsa Allah'ın adında hürmeti köpeğe uğradı. Ana, bana şu yolda yürüyüş gereği buladı. Mammallik, özünü yukarı tutuş, her kıl nesiller bilen bihude fakirleniş manaları mumullarga, Müslümanlarga hiç kaçan doğru kemeydiğen sıfatlardan buladı. Bunlardan bana şu ayıp oturgen kebi yollarını işke salıp, hammamız özümüzünü paklaşımız gerek. Mammalligini ve ekerligini, onun akıbatı, kandalik yomalligini, bunu tarifini, bundan kurtuluş yollarını örgendik. Şimdi çünkü kolumuzdan kigenice amal kılış payıda buluşumuz gerek. Bana şu narsaga harekette buluşumuz gerek. Allah subhanahu ve ta'ala barçalarımızını mammallik keseliden özü saklasın. Bu keselge çalıngan bulsak Allah Ta'ala özü bundan tezrak davalanışımızını hemimizge asan yolunu nasip kılgan bulsun. Kerek bulgan malu dünyanı sarfleşten baş tartgan adam bakıldır. Bazı birileri etediler ki vacib bulgan nafakanı bermegen adam bakıldır. Yine bazıları ayet edilir ki, vakti gelip,
o'zidan ko'ra o'zgani ustun ko'rib, o'shunga mol sarflash kerak bo'lib qolganda sarflamagan odam baxildir deydi.